Assalomu alaykum, futbol xlosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligim bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Manchester derbisida MU Man City'ning seriyasiga barham berdi. Angliya chempionatining 27-chi turdan o'rin olgan Manchester derbisida Manchester City hamshahri Manchester Unitedni qabul qildi. Etihad o'yingohida kechgan bahsda mehmonlar ishonchli ko'rinishdagi 2-0 hisobi bilan zafar quchishdi. Qizillar dastlabki daqiqalardanoq hisobni ochishga muvaffaq bo'lishdi. Xavfli vaziyatlar yaratish hamda o'yindagi ustunlik raqiblar tomonida bo'lsa-da, o'z imkoniyatlaridan unumli foydalangan MU ikkinchi taym boshlarida hisobni yana bittaga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu hisob uchrashuv so'ngigacha saqlanib qoldi va natijada safardagi o'yinlarda mag'lubiyatsiz seriyani davom ettirgan MU Man City'ning 21 o'yinlik g'alabali seriyasiga yakun yasadi. Ushbu g'alabadan so'ng ochkolar sonini 54 ga yetkazgan MU 2-chi o'rinni mustahkamladi. Manchester City esa 65 ochko bilan hali hamon chempionat peshqadami bo'lib turibdi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. La Liga Real Madrid derbisida so'nggi daqiqada mag'lubiyatdan qutulib qoldi. Ispaniya chempionatining 26-chi turdan o'rin olgan Atletico va Real jamoalari o'rtasidagi Madrid derbisi yakunlandi. Maydon egalari bahsni faol boshlab 15-chi daqiqada hisobni ochdi. Luis Suarez yakamaki vaziyatga chiqib, aniq zarba bilan Kurtuani dog'da qoldirdi. Ikkinchi bo'limning debyutida madrashlar hisobdagi farqni oshirish uchun 2-3 marta vaziyatga ega bo'lishdi, ammo Kurtuaning jonbozligi tufayli to'p darvozaga borib tushmadi. Keyin esa Real xavfli vaziyatlar yarata boshladi. Xususan Karim Benzema 3-ta qulay vaziyatlarga ega bo'lib, ularning so'ngisini 88-chi daqiqada golga aylantirdi. Shu tariqa Madrid derbisida tomonlar 2 ochkodan yo'qotishdi. Bu esa Barselonaga qo'l kelishi mumkin. Zidane hakamlarning qaroriga e'tirozim yo'q. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Zinedine Zidane Atletico bilan bahsdan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Hakamlarning qaroriga e'tirozim yo'q. Barcha hukmlar chuqur tahlil qilinib, chiqarilganiga ishonaman. Futbolchilarimning fikricha bu penalti edi, VAR bo'yicha esa yo'q. Qolgan fikrlar hech narsani o'zgartira olmaydi. Birinchi bo'limni to'liq Atletico ustunligida o'tdi desa ham bo'laveradi. Ular tanaffusga g'olib tarzda chiqib ketishga haqli edi. Biroq ikkinchi bo'limda endi biz nazoratni qo'lga oldik. Menimcha yakunda adolatli hisob qayd etildi. Chempionlik uchun oxirgacha kurashamiz, deydi Zidane. Eslatib o'tamiz, Real navbatdagi turda Elche bilan bahs olib boradi. Liverpool o'z antirekordini yangiladi. Angliya chempionatining 28-chi tur doirasida Liverpool o'z maydonida Fulhamni qabul qilib 0-1 hisobida imkoniyatni boy berdi. Shu tariqa Yurgen Klopp shogirdlari Enfieldda ketma-ket 6-chi o'yinda mag'lubiyatga uchrashdi. Bugungi uchrashuvgacha Merseysidliklar Burnley, Brighton, Manchester City, Everton, Chelsea klublariga imkoniyatni boy berishgan edi. E'tiborli tomoni, Liverpool mazkur 6 mag'lubiyatgacha o'z uyida 2 durang ham o'ynashgandi. Shu tariqa jamoa o'z maydonida 8 bahsdan beri g'alaba qozona olmayapti. Liverpool so'nggi marta Anfieldda 16 dekabr kuni Tottenhamga qarshi o'yinda g'alaba qozongan edi. Anfielddagi qatorasiga 6 mag'lubiyatdan keyin Klopp nimalar dedi? Apel 27-chi tur doirasida o'tgan Liverpool Fulham bahsidan keyin mezbonlar ustozi Yurgen Klopp o'z fikrlarini aytdi. Fulham bizga muammolar tug'dirishi aniq edi, ular ajoyib formada. Bu kuchli jamoa. Barchamiz bu kabi jamoani Apelda qolish kerak deb hisoblaymiz. Tanaffus oldidan urilgan gol esa bizga jiddiy zarba berdi. Bunga to'g'ri yondashishga urindik va yigitlar ham buni uddalashdi, biroq yakunda gol ura olmadik va bu katta muammodir. Joriy mavsumda o'z formamizga kira olmadik. Yigitlar hali hamon kerakli jihatlarga ega, ammo hozir ularni to'g'ri namoyon eta olishmayapti. Agar vaziyatni bir kunda o'zgartirish imkoni bo'lganida, bu qoyilmaqom ishga aylanardi. Yigitlarim ham zafar quchishni xohlashdi. G'olib yutqazgan jamoadan ko'ra ko'proq g'alabani istagan deb aytish oson. O'ylashimcha muammo bunda emas, deydi Klopp.
keyin Vasyon Hyunmin Angliya Premier Ligasi rekordini yangilashdi. Tottenham hujumchisi Harry Kane Angliya chempionatini 28-chi tur doirasi bo'lib o'tgan Crystal Palace'ga qarshi o'yinda 2 ta gol urdi. Gollarning biriga Son Heung-min assist qildi. Joriy mavsumda bu ikki futbolchi bir-biriga 14 marta assist vazifasini bajarishdi. Ushbu ko'rsatkich bo'yicha Kane Son juftiga Angliya Premier Ligasining yangi rekordini o'rnatishdi. Shu paytgacha rekord Alan Shearer Chris Sutton juftligiga tegishli bo'lib, ular mavsum 1994-95 da Blackburn safida bir-birlariga 13 marta golli uzatmani amalga oshirishgandi. Rasman Barselonaga prezident saylandi. Kecha Barselona prezidentligi uchun saylovlar bo'lib o'tdi. Hisob-kitob natijalari ko'ra, Joan Laporta ko'k anonliklar rahbariga aylandi. 58 yoshli funksioner jami ovozlarning elektor buton 100dan 28%ini to'pladi. Boshqa nomzodlar Viktor Fond 29% va Toni Frecho esa 8% ovozga ega bo'lishdi. Laporta 4-chi marta Barselona prezidentligi uchun saylovda ishtirok etdi. 2003-yilda ilk marta g'olib chiqqan bo'lsa, 2006-yilda boshqa nomzodlar yo'qligi bois o'z vazifasini bajarishda davom etdi. 2015-yilda esa u Jose Bartomeuga yutqazgandi. Laporta boshqaruv davrida Barsa 12 ta sovrinni qo'lga kiritgan. Barselonaning yangi prezidenti Messini qolishga ko'ndira oladimi? Barselona prezidenti etib saylangan Joan Laporta klubning asosiy muammosi Lionel Messining kelajagi bo'yicha o'z fikrini bildirib o'tdi. Men Leo'ga qo'ng'iroq qilaman, uni klubda qolishga ko'ndira olamanmi? Bu ko'proq unga bog'liq. Men esa qo'limdan kelganini qilaman. Messining Barselonada qolishi klubning iqtisodiy imkoniyatlariga ham bog'liq bo'ladi, dedi Laporta. Ma'lumki, argentinalik yulduzning klub bilan shartnomasi 30-iyun kuni yakunlanadi. Messining o'zi kelajagi borasida mavsum yakunlangach bir to'xtamga kelishini bildirgan. Hozircha Messiga da'vogarlik qilayotgan klublar orasida PSG, Manchester City va Inter Miami bor. Barselona sardori joriy mavsumda barcha turnirlarda 34 o'yinda maydonga tushib, 24 ta gol urdi va 11 ta golli pas uzatdi. Muhammad Salohga darrov yangi superklub topildi. Liverpulning asosiy to'purari Muhammad Saloh chempion jamoa bosh murabbiyi Yurgen Klopp bilan ziddiyat kuchayib borayotgani sababli Liverpulni tark etish haqida xabar qilgan edik. Misrlik hujumchi atrofidagi vaziyatni Real diqqat bilan kuzatmoqda va yozda Salohni Madridga taklif etishni rejalashtiryapti. Aslida qirollik klubi yozgi transferlar vaqtida asosiy nishon qilib Kylian Mbappe va Erling Haalandni belgilagan. Biroq klubning moliyaviy ahvoli bunga to'sqinlik qilishi mumkin. Qolaversa, fransiyalik hujumchiga Liverpul Hollandga esa bir necha grand klublar jiddiy xaridor bo'lmoqda. Real rahbariyati agar shu ikki hujumchini olishning imkoni topilmasa, Muhammad Saloh nomzodiga to'xtalmoqchi. Misrlik to'purarning o'zi ham jurnalistlarga Ispaniya chempionatida top tepish istagi borligini ma'lum qilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.